Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, qadrdonlar. Biznesga qiziqqan, biznes yuritaman degan obunachilarimiz. Hammaga yaxshi kayfiyatlar, bugungi rolikdan boshlaymiz. Bugun Abdulazizxon bilan birgalikda Andijon shahridan, Asaka tumanidan video tayyorlayapmiz. Biznesga qiziqishgan obunachilarimiz uchun ko'plab stanovlar bor tayyorlari. Abdulazizxon ukamiz o'zlari tayyorlashgan. Xohlasa narxlarini aytib, tanishtirib o'tasiz stanovlarni. Buyurtmaga asosan neçə xil turda hazır stanovlar? Hazır gaza bular, pena bular, yana qoşumça kalod stanovlar ham bor. Ulardan hozir ko'rsatamiz. Birma-bir tanishtirib va ko'rsatib o'tamiz, xohlasa. Qiziqishgan obunachilarimiz ekrandagi nomerlarga telefon qilib, ukamiz bilan gaplashib, bemalol sotib olishlari mumkin. Biznes boshlayman, biznes yuritaman degan insonlar uchun qo'l keladi. Abdulazizxon, o'zingizni tanishtirib va ko'rsatib boraverasiz. Bu xohlasa pena blok. Tanishsa shu pena bular apparatlarimiz. Penalar bu yangiliklari endi shu oldi kranlilari bo'ldi endi. Kranli? Shu. Ancha. Zavodki kranlardan. Katta qo'yilibdi kraniga. Ancha katta, o'tgan safar 3 barobar katta. Loy tez chiqishi va qotib qolmasligi uchun. Atroflari ham ancha boshqacha. Keyin oldi penalarimiz ham yetmay qolardi. O'zimiz maxsus o'zimiz yasab hozir endi bo'lmalar bo'lsa ham yasab yetkazyapti. Yetib oshmoq qolyapti. Ko'proq sig'adi bunga. Ko'proq sig'adi bemalol. Endi bu motorimiz o'sha 1.5 mingga 3 kilovatli motor, redektor 3 kilovatliga 41 o'sha. Redektor baquvvatmi asosiy? Asosiy redektor. Asosiy baquvvat redektor. Redektor bundan ham kattalari bor, zakasi qo'yib beraveradi. Talabga ko'ra o'zgartirilaveradi. Stanovlar ichlari ham ancha mustahkam hozir boshqacha tartibda bo'layapti. 1 kubalik bu. 1 kubalik. Bu 1 kubalik. Olib ketishga ham qulay mana. Olib ketish ham qulay, bemalol yetadi. Bitta mashinaga ham ulab turib, bemalol uzoqroq joyga bo'lsa ham olib ketishaveradi. Olib qo'yib beramiz. Shuni qolibmi? Shu bemalol. Endi hozir ko'pchilik mana anaqa chiqsa, hozir gipsa blok degan g'ishimiz ham chiqdi. Endi hozir ko'pchilik so'rayapti, agar shu stanovni olgan odamga bitta o'g'lim ikkita quyon turadi. Yana bitta gipsa blok stanovni ham moslab berishimiz mumkin. Uni ham mana hozir shu bo'ladi, keyin bitta mikser bo'ladi. Hozir endi bitta moslamoqdi, men tayyor holatda. Shu mas narsalar bo'ladi, pena granatda kompressor bo'ladi. Bu gipsa blokka. Aynan, gipsa blok qilmoqchi bo'lganlar. Gipsa blok, pena blok ketaveradi. Gipsa blokda ham qolipi 6 tali bo'ladi. Buni rasmlarini o'zingiz ko'rsataman o'zingiz. Uni rasmini qo'yib qo'yamiz, 6 tali qolibdi. Shuni olganda qo'shib beraveramiz. Xo'p. Demak, ro'moslar, hamisa gipsa blok, hamisa pena blok. Qo'ysa bo'laveradi, to'xtamaydi. Qolipni alohida ko'paytirishaveradi. Qolip o'zi deyishadigan bo'lsa ham, qolipni o'zini ham ko'paytirib beraverasiz. Hozir lisi nechilik bo'lgan va qalin ekan lisi? Uchlikdan? Ha, lisi qalin ekan. Bukilib ketmaydi-da buncha munchaga. Mana shu 1 kubi. Bu pena gipsa blok, pena blok komplekti. Pena razvivatellar, qo'shiladigan narsalar hammasi o'rgatiladi. O'rgatib beramiz. Xo'p, o'rgatib va o'rnatib bir qator quyib tekshirib o'rlar. Bunisi qanaqa ekan? Bu gipsa anaqa gaza blok stanovi. Ha, bu gaza blokniki. Hozir buni ham elektromontaj, suv montajlari qoladi, ulgini qoladi, ertaga qoladi. Shular mana qildi. Shu holatda bo'ladi. Deyarli bitgan holati, ozgina ish qolgan xolosa bu yerda. Suv bo'ladi, elektronikasi. Ha, elektronika, suv montaj. Keyin mana mikser qoraydigan. Yangi turdi, bu bemalol yetalayapti. Qayoqqa borsa bo'ladi. Bu ham qulay ekan. Bu yarim kubali 0.5. Yarim kubi. Bu tez tayyorlansa kerak, bu motor ham tez bo'ladi, oborot ham ancha baland bo'ladi. Katta ekan motor ham yaxshi. Keyin qoliplari bor edi, uni ham hali ko'rsataman. Qolipi, arrasi. Ha, ularni rasmini qo'yib qo'ysak bo'laveradi bemalol. Hozir buni narxi o'rtacha narxini ayta olasizmi hozir? Hozirgi kundagi narxini. Hozirgi kunda 20 million so'm, 19 million so'm. 19 million, 20 million komplekt. O'rnatib o'rgatib berish ham bor ichida. Ha, hozir mana 2020 yil oktyabr oyidagi narxlar. Ha, kechroq ko'rishganlar bo'lsa, endi temirdan narxi yoki xomashyo narxi o'zgarsa, narxi o'zgarishi mumkin. Bunisi qanaqa bo'ldi endi? Pena blok. 18 million so'mdan ketyapti. 18 million. Bu bo'lmaydi, kam joylari. Bo'ladi kam. Xudo xolasa kam bo'ladi. O'rgatib beramiz bularni. Bir qator. Ichlari ham yaxshi, xudo xolasa buni. Kamera ham o'tsin. Ko'rsatib qo'ysak. Loy qolmaydi darajada yaxshi. Aha, loy qotib qolmaydi, xudo xolasa. Anglamaydigan stavkalar. Mazilar rezinka ham qo'yib beryapti shu ichiga moslab, qoida umuman miqdorda chiqib qolmaydigan qilib. Ekonom bo'ladi endi. U ol ketmaydi loylar. Keyin yana azlagan yangi biznes qilaman deganlarga o'zimga kalod solodir endi. Projektasi yasaman berdi, kalod stanovini ham qilib beryapti. Ha, ha, hozir mana shu narsani sezoni. Sezon bo'lyapti, ammo to'xtamayman ishlagan. Ko'pchilikka qilib berdim, pena bilan o'rnatib buni ham. Bu hozir birligi
Birga 90. Birga 90. Keyin mana qopqoq qilish uchun. Keyin buni qopqoq ichidagi razmerlari ham bor, hali 12 bu narsalar. Komplekt bo'ladi hammasi. Komplekt vibrator, vibrator, hamma yo'g'i bilan. Keyin mana o'zi 120 lik. Kattaroq edi. U duvolar ham aytib turibdi bu tomonda. Yana bir qo'shimchasi. Talqovich beramiz. 2 tonnali o'zi 500 kilo bo'ladi xolos. 2 tonnali. Keyin shu holat bo'ladi, yechiladi. Yechilib olib borib o'rnatib kesib olaverasiz. Tashkanli joy bo'lsa, bemalol sudrab olib borib, hayda olib borsa bo'ladi. Rahmat oyoqlari. A tepasi yechilar ekan, bo'lib kelyapti. Ba'zilarga kattaroq bo'lsin deganlar ham talda yurbeklardan olib beryapti. Olib kelib, yon boshga ham yuradi. Hozir endi probaga kuyganimiz ham bormi aytdi. Hozir nima ko'rsatdi? Probaga. Hozir ichiga sim tashlamasdan qo'ydi. O'zimiz bolalar 300 markali semini o'z 500 ga quylar ekan bu. 300 markalida quydiyomi? Sim tashlamadi, ammo sim tashlasa mana bu ko'chmaydi ekan. Baqovat bo'lib. Simmaydi ko'chmaydi. Ularda ham quyganlarni rasmini ham tashlab beraman. Ko'raveramiz. Mana shu holatda bemalol kalosdan ular so'rasa, kaloz bo'yicha ham bog'lanishaveradi. Kaloslari. Hozir 2 xil razmerda. 2 xil. Aytgan razmerda qilib beraveramiz, har xil turda. Ha, tayyorlab beraverasiz. Ko'pchilik hozir 2 ta, 3 ta xil hozircha. Endi boshlaydi buni ham, yangi debdi. Shuna o'rganib. Tallar emas, mukammallashyapti. Bemalol talni yechilsa bo'laveradi. Bunday holatda qolar ekan deb o'ylashasiz, bemalol bo'lib yechilar qiling. Ha, yechilib, ana yana bir bor ko'rsataylik tepasini. Yechilib, bemalol yoqqa yetkazsa bo'laveradi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, bolchikal yechiladi, yig'iladi, ixcham bo'ladi, yuklab ketilaveradi. Va qoliblari, bu tashqi tarafi, narigi ichki tarafi. Qalinlikda 400 ta bo'lgan. Bu hozir 120 likdagi. Kattasiniki bu? Ya, yechilib ko'tariladi. Mana hozir mayda-chuyda narsalar bor, ular ko'taradigan yechiladiganlari. Mana ko'rsatdi. Bularda hozir kunda narxi qanaqa bo'ladi endi? O'rtacha narxi. Hozir kunda narxi telefon orqali kelishamiz. Har xil bo'lyapti narxlar. Qaysinga qiziqishsa, kichkinasimi, kattasimi telefon qilishaveradi. Razmerga qarab. Bundan ham kattaroq, bundan ham kichiroq tayyorlab beraverasiz, xohlasa. O'rnatib, buni ham o'rgatib kelamiz bir qator. Quyib bemalol biznes boshlayverasizlar. Bu kalodis biznesi ham yaxshi bo'lyapti hozir. Bu arra qaysinisi ekan arra? Bu arra, gaza bo'ladi arra. Ha, gaza bo'ladi ekan bu. Arrasini kesish uchun. Qazab olib kesilaveradi mana shunda. Tayyor holatdagilar. Ichkaridagilarni ko'rsatdim. O'zi mana bitta tayyorlanyapti. Qolsa, penavrodasi ko'rsatamiz. Qalinlikdan bo'lsa ko'rling. Mazrali eskili, yukalisdan bo'lyapti deganlarga. Mana listni ko'rib olishlaring mumkin. Qalinlikdan bo'lyapti, hajar. Bu ancha xizmat qilib beradi. Bolalaringlar, xudo xolasa. Mana stanovlar. Penablok, gazablok. Kalodis bo'yicha mana stanovlar. Qoliblarda o'zi ham alohida bor. Qolipni ko'paytirib olsa ish yuradi. Gazablokka ham, penablokka ham qolip ko'p bo'lsa, bir kunda misol uchun 4 ta, 5 ta qolipga kuyib tashlansa, hozirgi kunda bir kunda quriydi bu. Ha, bir kunda quriyapti, 10 soat bir kunda shunaqa. Bir kunda quriydi. Yoz issiq kunlari ikki marta ham quysa bo'laveradi bitta qolipga. Gipsa bo'lay 10 minutda, 1 soatda qolip qaysa bo'laveradi, yarim soat. Ha, bir soat. Gipsa bo'lay tezroq quriydi bu. Ha, buni ham hozir qo'shimchalari, uni ham hozir yuvib oldi. Chiqsa bo'ldi, mikser pishirib narsalar bilan. Bemalol kontaktini qiziqishganlarga rasm orqali ham tashlab beraverasiz. Telegram, WhatsApp bor, xudo xolasa. Ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qila olasizlar mana. Penablok, gazablok. Kepsablok, mana. Kalodis bo'yicha ham telefon qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, stanoyda O'zbekiston bo'ylab va O'zbekistonning qo'shni davlatlariga ham bemalol yetkazib beriladi. Gaplashiladi, kelishiladi. Xudo xolasa ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. 6 oy garantiyasi bor, 6 oy ta'mirlab berish garantiyasi bor. Xo'p. Bu biznesni boshlashganlar bor. Bu biznes orqali pul topib, daromad qilib turgan insonlar juda ham ko'pchilik. Hozir bir masalan, penablok, gipsablokda qancha topsa bo'ladi oyiga yaxshi ishlasa? Agar penablokda yaxshi zakasi bilan topsa, 1000 dollargacha qilsa bo'ladi daromad. Oyiga 1000 dollargacha ishlasa bo'ladi. Xalq bilan bu yerdan zakasi olib tursa 500-600 dollargacha. 500-600 dollar ishlasa bo'ladi. Penablok, gipsablok. Bulardan topsa bo'ladi. Penablokda olganlar ish to'xtamayapti. Qishin yozim bora bunga ish. Bilmadan agar zakasi bo'lsa, kimdan zakasi penablok bilan qilyapti. Agar xalq penablokcha qimmat tirayapti, ishimiz ham ochilmaydi. Gipsablok chiqdi ularga. Gipsablok stanovlarni ham qilib beradi, mana komplekt holatda. Shularni ham moslab beryapti. Bu to'xtaganda bu gipsablok ketyapti. Gipsablok arzonroq nisbat. Penablok ketganda ikkalasi har xil ketyapti. Keyin gipsablokda qoliblarni ham qo'shib beramiz. U ham kelishim ham narxi asosida.
500 dolar, 1000 dolar, bir malı daromat qilishaveradi. Bo'ladi. Ishlashga qarab. Endi kalodistikini, lekin kalodistik ko'proq bo'lish kerak. Kalodistikka daromatdan ancha ko'p. Daromatdan ancha ko'p. Bu chunki buni biznesini o'zim ko'rdim-da, bir ikkita joyda qilishyapti, biznesini ko'rdim. Yaxshi kalodistik daromadi. Telefon qilinglar, bog'laninglar. Ukamizga mana stanovlar tayyorini olib ketinglar. O'zlaring yoqadigan qilib buyurtma berib ham tayyorlatishlaring mumkin. Internet orqali tashlab berishadi rasmda aytib o'tganimizdek, o'sha bitish jarayonlarini ham o'zlaring kuzatib boraverasizlar bemalol. Rahmat albatta. Yeah, kind of.